Hurmatli obunachilar, yana 2023-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomat mashinamiz. Состояние lari zo'r. Краска lar toza, yana salon qismini ko'ringlar. Balonlar ham нормальный, o'zini родной balonlari hali. 38 213 km yuribdi. Monitorlari bor. Yana salon qismini ham ko'rasizlar, мери четкий. Xullas, mashinamiz kredit davom ettirsa bo'ladi. Bu mashinamizni 7 yil kredit olganlar, 5 yillari qolgan. 5 yil 4 oymi, 3 oymi shunday qolgan. Mashinamizni oylik to'lovi, eng zo'r tarafi, oylik to'lov 4 million so'mdan chiqadi. 4 million 100, 4 million so'm atrofida chiqib qoladi oylik to'lovi. Точный sini bankaga borib, mana конкретный gaplashsak bo'ladi. Mashinamizni oldindan 14 million so'm pul berasizlar. Shu 14 million so'mning ichida biz sizlarga hamma xarajatlarni qilib beramiz. Mashina odlaringizga o'tiradi, odlaringizga o'tadi shu pulning ichida, nomer taqiladi, hamma ish bitadi shu 14 ning ichida. Zo'r tarafi. Hozir agar sizlar счёт справка Cobalt olsangizlar, 5 yilga chiqadi u ham. 5 million 200 ming so'mdan oylik to'lov chiqadi. Лучше bu variant zo'r. Hammangizni baraka tunda kutamiz, kelaverasizlar.